bismillah vassalotu vassalam ana va bad o'zi aslida namozlarga e, azo aytishlik namozlarga azo aytishlik bu sunnat bu sunnati muhakkada sunnat bo'ladi agarda bir azon eshitilinadigan bo'lsa masjidlarda bo'lsa masjiddagi azon uylarga kifoya qiladi bunda sahobalardan asar kelgan e, masjidlarda aytilingan azonlar uyda o'qilingan namozlarga o'sha şey kifoya qiladi shuning uchun uyda namoz o'qilinsa bir sabab bilan uyda e, e, azon aytishligi shart emas uyda azon aytishligi shart emas masjidda aytilinganligi yetadi ammo masjidda aytilinmagan bo'lsa uyda o'qiyotgan bo'lsa azon bilan o'qishlik kerak sunnat azon ammo azonsiz o'qigan bo'lsa namoz namoz bo'laveradi hozir savolda bo'lyapti bunday namoz qanday namoz deb namozini hech qanday sahihligiga bu narsa ta'sir qilmaydi chunki azon alohida ibodat namoz alohida ibodat azon alohida o'zi bu azon takbir iqomat bular alohida narsa to'g'ri namozga bog'liq namozga chaqiradi yoki takbir masalan namozga teg saflanishlik uchun aytilinadi lekin masalan faraz qiling azonsiz va takbirsiz namoz o'qib qo'yilgan bo'lsa ham bu nomozni sahiyligiga ta'sir qilmaydi allohu alam